Boy emasmi? Aslonboy o'zi kirdi-yu mana. Mana. Mana Bo'ladi aka. Aslonboy aka, nima qilyapsiz qovunchida? Video olyapsizmi deydi-yu. M5. Ha yo'q, Ay, Aslonboy. Aka, Aslonboy 2003. Voy, Aslonboy dejim o'g'lisizmi mana aka? Ey, qarang, ey, siz meni alina qilmang, pozor qilib. Men sizni bilaman. Nikingizdan bildim. Siz nikingizdan bildim. Короче, YouTuber Aslonboy shu yerda deydi-yu. Lekin Aslonboyda vashim. Ana Ha nima gap? Tinchmi? Charchamasdan bo'lyaptimi sekin-sekin? Ha, bo'lyapti-yu. O'zingizda-chi, Aslonboy aka ishlar bo'lyaptimi? Ha, bo'ladi, yuribmiz-da, sekin-sekin. Ha, bizni ham sekin ozmoz endi ozmoz kontentlar bo'lib turibdi-yu, sizni davringizda deydi-yu. Hay, gazini bosing aka. Ye, Aslonboy, ye. Aslonboy, ye deydi-yu. Gapiravering jigarim Aslonboy. Akaginam. Hay, gazini bosing aka. Ya, jinday gaplashib turaylik iltimosga. Iltimosga jinday gaplashib turaylik siz bilan. Ha, bo'ldi, gapiring aka. Hech chiqib ketib qolmay turinglar, siz bilan gaplashaylik bir. Yo, vaqtingiz bor bo'lsa. Hop, hop, bratjam, kim qanaqa tursan? Aslonboy, alo. Aslonboy, akami? Alo, Aslonboy. Hay, hay. Ye, o'zingizsiz-ku, Aslonboy. Ya, aka. Ey, Aslonboy, sizga bitta iltimosim bor edi, aka. Bir reklamani bir kelishtirib bering iltimosga. Qanaqa reklama? Ha, bir Telegramda bir kanal. Aslonboy, brat. Kanal. Qanaqa reklama? Telegram kanal ochdik biz. Mana shu mana yusuli lobby qilamiz-da biz ham endi bir o'rtacha. Aslonboy qo'shilib qoldimi? Ye. Ana shunga bir reklama qilib beravermaysizmi? Akagina bir kelishtirgan holatda. Iltimosga. Iltimosga. Ha, yo'q-da, mayli. Hozir PUBG o'ynayman-ku. PUBG o'ynayotgan bo'lsam qilib berardim aka. Ha, mayli, mayli, mayli. Xudo xohlasa biz ham sekin-sekin ko'tarilamiz. Aslonboy, charchamayapsizmi? Ay, bo'ladi aka, tinch, qandaysiz aka o'zingiz? Charchamasdan sekin-sekin. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, bo'ladi, yuribmiz sekin-sekin. Oldinlar aka yomon bir o'ynardingiz-a? Brat, ishoning siz bilan borib, kelib qolaman deb o'ylamadim, onasi bu akam o'tim bilan. Ha, nimaga? Varsha, mana jangchi degan akkauntni ko'ryapsizmi? Anaqasi pastda hali. Prosta boshqalar bilan qo'shilib qoldim. Ha, yo'q, mani kalligimdan balangi. Bir anaqa. Ey, Aslonboy, aka. Alo, Aslonboy. Aslonboy. Ya, aka, qaling. Qalaysiz, ko'p ekan. Ha, bo'ldi, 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 bo'ldi. Behijolat, behijolat. Aslonboy aka. Hali ham oldingi o'yinlaringiz turibdimi aka? Nima desa? O'yin mahoratlaringiz hali ham turibdimi o'zingizdami? Qancha bo'ldi chiqmay qo'ydingiz-u? Chiqmay qo'ydingiz-u PUBG'larda. Qaytmaysizmi? Ko'raylik, streamlaringizni ko'rib o'tirardik. Lekin Aslonboy akamni tushunaman deb hech ham o'ylamagandim. Aka, bitta 77 urayli akkaunti yo'qmidi? Bitta. Nuchaxi degan akamni tushunmadingizmi? Nuchaxi degan? Aka? Dilshodbek. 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 Hoji Akbar sizmi? Aka, birinchi o'ynagan open case qilyapsiz, 416 Okay. Uka, sizmi Hoji Akbar? Mikrofonni yoqing. 416 ochdingiz, o'sha radda ko'rardimda, bir ko'rsam yana ko'rgim keladi. Sizmi Aslanboy yo Hoji Akbar sizmi? Aslanboy. Aslanboy. Aslanboyni o'zi kirdi. Dilshodbek, Aslanboy kirdi ana. Aslanboyni o'zi kirdi. Akkauntga o'zi kirdi, Aslanni o'zi kirdi Aslanboy. Ay, bo'pti, jarrimanglar, gaplashamiz. Jinday gaplashaylik. Jinday gaplashaylik iltimosga. Ozgina. Bitta gapirib chiqib keting. Qanatingizmi aka? Bitta gapirib chiqib keting iltimosga. Mayli aka, bo'pti. Aslanbek 2 minut tashlab qo'ydim aka. Olib qo'yingiz, gaplashamiz keyin. Hop, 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 gaplashamiz. Streamlarga qaytsinchi, stream qilmaysizmi, brat? Streamlar stream bo'ladi, bo'ladi, yaqinda bo'ladi. Bo'ldi, aka, ana yangi turnirda g'olib chiqdinglar, turnirni yotib olib kuzatdim lekin kim yutar ekan deb. Ana 2022 komandasi 2022 komandasi yutdi-yu, vashim yutqizmadinglar lekin, malades. Ha, gap yo'q, dejib bo'pti, charchamanglar, sog' bo'linglar. Bitta o'yingiz qilmadingiz, o'shani bitta aka raqibga olib chiqqanda, o'shani hammasi yoradi endi. Bo'pti, charchamang. Aka, bo'pti, aka, ana